Yo, obunachilar, bugun sizlar bilan biz Minecraftda Minecraft debman. Robloxda zombilardan go'sht tayyorlaydigan o'yinni o'ynab, maza qilib dam olamiz. Qani bo'lmasa videoga ketdik. Do'stlar, mana o'yinga kirib oldik. Bu nima ekan endi? Ha, bu zombi ekan. Bu shunda collectni bosamizmi? Bosilmayapti. Ha, bo'ldi, mana bosildi. Bu yoqqa shunday tashlarkanmiz. Drop mana tashlarkan. Collect olarkan. Bu yoqqa endi dropni bosib tashlarkanmiz. Tashlaymiz. Olamiz. Qo'lga muncha sekin olinadi. Bo'ldi, 2-3 marta bosib olinar ekanda. 3 tili bosa ham bo'lar ekan. Buni tayyorlaymiz. Do'stlar, video boshlanmasdan oldin kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Kanal rekomendatsiyasi uchun. Bu men eski kanalimga video bo'ladi. Narigi o'zim o'zbek yuzimga video qo'ya olmayman. U o'zbek yuzda yaxshigina prosmotr bo'lmayapti. O'q, bu yoqda uylar ham bor ekan. Yo, bu odammi? Biz shunda pishirig'imiz sotishimiz kerak. Qani borib ko'raylikchi. Bo'ldi, mana tayyor bo'pti. Collect qilamiz. Mana shunday tashib. Ha, bo'ldi, ana tashladik. Endi odam kelishini kutamiz. Ana kelyapti do'stlar. Kelmayapti-ku. Qani kechi. Yo, oldi ana. Vo, 35 mingga oldi. Bizni qayerga olib boryapti endi strelka? Go to the weapon shop. Mana shumi weapon shop? Ha, mana o'qlov ol deyapti ekan. 5 dollarga o'qlov oldik. 5 dollarga o'qlov oldik. Qani endi ketdik. Yo, bu yoqda miltiqlar ham bor ekan. Wow! Pulimiz ko'payib ketsa shunaqa miltiqlardan olamiz. Bizga yashil nimalar ko'rsatyapti ekan endi? Qani yashil joylarga o'q, ana uraydigan narsa, o'q. Collect, open fridge ochamiz. Ye, olma tushib keldi. To'xtanglar do'stlar, biz birinchi borib mana yoqdan resurslar to'plab olaylik. Men bu o'yinni anchadan beri bilardim. O'ynagandim bir marta. Yo'q, o'ynamaganman. YouTuberlardan ko'rgandim. Shunga bilaman. Bu yoqlar yopiqmi? Bo'pti, mana strelka ko'rsatgan joyga boraylikchi. Biz temir olib boryapmizmi shunda? Muncha sekin yuguradi bu. Do'stlar, kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. 50 ta bo'lishimiz kerak. Shunaqa tashlaymiz. Tashlab craft bundaqa chiqib buni collect, buni ursa ham bo'lar ekan. Nimadir deyapti uni. Borib ochaylik chiqan. Ketdi u. Nimadir qildik biz, endi mana yoqda tayyorlaymiz. Voy tupoy. Olmani olib mana yoqqa tashlaymiz. Bittadan tayyorlasak ham. Zo'r chiqdi. Wow. Ye, zombi keldi. Voy. Do'stlar, zombi keldi. Do'stlar, zombi keldi. Voy, o'lib qolaman hozir. Voy, normalniy joni ketqizar ekan-ku. Yana zombi keldi. Voy, bu bilan urush xato ekan. Voy, ikkita zombi keldi. Do'stlar, meni o'ldirib qo'yishadi. Do'stlar, kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Shuncha qiynalib videolar olyapman. Kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Zalka emas-ku. Mana shu kanalda tez 50 ta qilaylik podpischichi. Voy, mana yoqdan uryapti ekan. Yo'q-ma-yo'q do'stlar. Yo'q-ma-yo'q. Jonimni ko'ryapsizlarmi? Jonimni ko'ryapsizlarmi? Do'stlar, jonimni ko'ryapsizlarmi kamligini? Yo'q-ma-yo'q, jonimni. Ikkitadan qilaylik-da do'stlar, bo'lmasa bari ko'p bo'lib ketadi. Bunday qilib bu taktika bu. Ikkitadan qilsak Ana endi yaxshi bo'ladi. Do'stlar, shuncha qiynalyapman, yana aytyapman, kanalga layk bosib qo'yinglar. Depozit bunday chiqazib 24 mingga ketar ekan. Bosdingiz, chiqishini kutish kerak. Do'stlar, endi keyingi joylarga ham borib ko'ramiz. Уже sotildimi? 115 ming bo'pti. Yo, ana yoqdagi uylarga ham borsak bo'ladimi? Do'stlar, hamma uyga boramiz. Hamma uyga boramiz. Bu videoni men ko'proq olaman. Bu video menga yoqib qoldi. Open fridge. Nima ekan endi? Yes. Buni keyin olamiz. Bizga hozir eng keragi kaktus. Yo, eng keragi bizga temir bilan taxtada. Olamiz. Yo'q, birinchi yoqqa bormaymiz. Hozir biz yana ko'proq resurs to'playlik. Birdaniga borib, keyin bitta zo'r bakt qilamiz. Voy, sandiq. Oho, ko'pligini. Nima ekan endi? Ketdik endi bu yoqqa, hamma uydan resurs to'plab. Va zombini. Zombini qaranglar. Voy, katta zombi ekan. Do'stlar, hech qaysi tegmayapti. Davay, bosinglar. O'lmayman men. Do'stlar, nima qildi bu? Do'stlar, buni qutqardik. Qutqardik, endi zombilarni ko'tarib olishimiz kerak. Bizga zombilar kerak bo'ladi, ko'proq o'ldirishimiz kerak. U ana endi yana bitta zombi. Kirib ketdik, buzamiz. Buzinglar. Kelinglar davay. Voy, easymidi? Shunchalik easymidi? Voy, yana. Qani, bularni olamiz. Voy, televizor zo'r ekan do'stlar. 12 ta bo'lib ketdi. 12 tadan buyog'ini olib bo'lmas ekanda. Mayli, olaveramiz do'stlar. Kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Men bu o'yinga juda qiziqib qoldim. Qiziqishim oshib ketdi. Уже kechqurun bo'ldi. Yo'q-ma-yo'q. Menga bugun hujum bo'ladi-ku. Voy, men undaqa narsa eslamadim. Bugun kuchli bo'lib ketishadi ular. Do'stlar, videomiz 16 minut bo'lish, 20 minutgacha olib boraman. Ha, tashqarida bo'lsa nima bo'lar ekan? Jon ketar ekan. Nima bo'lyapti do'stlar? Jonim o'zimni o'zidan o'zi ketib qoldi. Yeb. Hammasini bittalab tashlash kerak ekan. Voy, voy do'stlar. Voy do'stlar, o'laman. Do'stlar, o'lib qoldik. Voy do'stlar, videoni shu joyda tugatgim kelmayapti. Do'stlar, bo'lmasa boshqa o'yinga kiramiz. Men boshqa o'yinga kirgunimcha sizlar qo'sh bor, nariyoqqa bor. Qaysida qilardi? Bolalar, mana kirdim mana shu o'yinga. Minecraftga kirdim. Minecraftga kirdim ukam bilan birga. Ha, to'xta, 5 minut do'stlar. Ye, do'stlar, nimadir bo'ldi. 5 minut do'stlar. Do'stlar, hozir Minecraftga kiryapti. 5 minut kutasizlar. Do'stlar, videoni mana shu joyda to'xtatmayman. Tezlashtirib yuboraman. Bo'ldi, qani ketdik. Qani endi bu? Bo'l. U Enderman bor ekan. Voy, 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 voy. Qara, men sen daraxt chopganda bor. O, menga daraxt chop. O, o'sha yoqdan, to'g'ridan chop, to'g'ridan. Bo'pti. Qani chopamiz, davay, davay, davay. Давай, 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 давай. Выживания ni hamma yaxshi ko'rsa kerak. Shunga выживание olyapman. Давай, bo'l, tez sindir. 6 ta daraxt sendachi? Endi bitta. Manda 10 ta. 10 ta? O'zingga topor yasab olib anaqa. Man bekor versiyaga yasabsan-da. Bo'ldi, daraxt chopur sen. Men ungacha tosh olib kelaman. Mana kirka beraymi? O'zim kirka yasadim. Men yasab bo'l. Bo'pti, o'zim tosh yasab. Sen bor ovqat ham to'plab tur. Daraxt chopib olay. Ko'mir ham bor ekan. Qani kirkadan yasaymiz. Qani cho'chqani go'shtidan yeysiz. Mayli. Xom go'shti. Nariroq qo'yib tur. Qani ketdik. Yaxshilab chopamiz. Toshdan ko'proq chopishimiz kerak. Sandiq yasaymi? Sandiq, ha. Bir dona. Do'stlar, bu yangi kanal yana. Bu o'zim eski kanalim. Lekin podpischikni 50 ta qilib berish kerak. Nima yasay? Shunga podpischikni 50 ta qilib beringlar, jigarlar. Tosh olib keling 50 ta. tez-tez. Tosh. Meni yonimga kel, shaxtaga. Men o'zim tosh beraman. Bo'pti. 30 ta toshim bor, beraman keyin. 30 ta? 64 ta endi yig'yapman. Do'stlar, Ko'mirdan videoga nechta? Mana shu videoga 15 ta like. 15 ta like, 3 kun ichida. 15 ta like 3 kun ichida. So'rayapman do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos do'stlar. Matosh, 60 ta chopdim. To'xta, men uni yasab beraman senga. Topor kerakmi? Ma topor. Jubitis kulasiz? Menmi? Qani? Tirjaygan bet oldimda endi. Nima qilay? Menchi? Ozgina tosh bering. Yo'q. Sen bor daraxtingni chop. To'xtang. Yasama verstak. Verstak emas. Menda 30 ta bor. Nima? Daraxt. Daraxt. Uy qurishimiz kerak-da biz. 64 ta yig'in qos. Ovqatdan muammo yo'q. Bo'ladi, 64 ta, 17 ta tosh yetadi. Aka, ketdik, meni orqamdan yuring. To'xta, ko'mir olib olay. O temir bor bu yoqda, temir olib olish kerak. Temir oling bo'lmasa. Men ketyapman. Bo'lmasa sen daraxt chop. Qayerga Mana endi ketyapsan? qora daraxtdan chopaman. Chopman qora daraxtdan, muncha Yo'q. ko'mir ko'p. Vo, mana temir. Enderman. Yaxshi, temirlar ham ko'p ekan. Temir ham oldim. Yaxshi. O'zimga kirka bilan topor yasaymiz keyin. Ko'mir muncha ko'p. Ye. Voy, o'ldirib qo'y dedi-yu. Muncha ko'mir ko'p, temir yo'q-ku. Sizga ham uy yasaymiz. Ha, Oldinda. ikkita uy yasaymiz. Sizniki chigaring. Mana shaxtaga tushsak ko'mir vip ekan. Mana shu shaxtani tagidan yasaylik. Mana shu yoqdan yasaveramiz. Uy, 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 ko'mir. Bo'pti. Ichida bezatishdan. Creepermidan u, hammaga ko'rindi-yu. O'lib qolay dedim-e. Bo'l, tupik ekan. 3 ta temir topib oldim. Hop, men tepaga chiqyapman. O'zimga bitta anavi topor yasab. Ketdik. Davay. Sizga qirq Bo'lmasa uyni keyingi qismga qoldiramizmi? Video 15 minut bo'lib ketdi. Hozir qursak 20 minut bo'lib ketadi. Yo'q, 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 yo'q. Qoldiraveraylik. Yo'q. Men qoldiraman. Nimaga? Bo'lmaydi-da, birinchi qism ko'p bo'lib ketib qoldi. Ozgincha kuting. Uy qurish ham tez-ku. Ko'tarmaydi. Bo'lmasa 15 minut bo'ldi video. Hozir obunachilar bilan xayrlashib olay. Hammaga xayr, obunachilar. Bugun sizlar bilan men Moshina Uz, o'zim eski kanalim bo'ldi. Bu uni yangi kanalimga ham qo'yishim mumkin. Hammaga xayr, ko'rganlar uchun katta rahmat. Bugungi video o'z nihoyasiga yetdi. Men bilan ukam bo'ldi.